Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzuyimiz matematika o'qitish metodlari, matematika o'qitishda ilmiy izlanish metodlari. Metod o'zi nima degan savolga javob beraylik. Metod so'zi yunon tilidan olingan bo'lib, yo'l, usul, vosita degan ma'nolarni bildiradi. Metod keng ma'noda yo'l, ijodiy faoliyatning har qanday shakli kabi ma'nolarni anglatadi. Metod u yoki bu shaklda ma'lum qoida, tartib, usul, harakat va bilim mezonlarining yig'indisidir. Ta'lim jarayoni o'qitish va o'rganishdan iborat jarayon bo'lib, bu jarayonda ta'lim metodlaridan keng foydalaniladi. Ta'lim metodlari bu muayyan pedagogik jarayondan ko'zda tutilgan maqsadlarga erishish uchun bajarish lozim bo'lgan vazifalarni amalga oshirishda qo'llaniladigan turli tuman ish usullarini va shakllarini o'z ichiga oladi. Maktab matematika kursida ta'lim metodlarini quyidagicha klassifikatsiyalash mumkin. Ya'ni ilmiy izlanish metodlari, o'qitish metodlari va xulosa chiqarish metodlari. Ilmiy izlanish metodlariga kuzatish, tajriba, taqqoslash, analiz, sintez, umumlashtirish, abstraksiyalash va klassifikatsiyalash metodlarini misol qilib keltirishimiz mumkin. O'qitish metodlariga evristik, dasturlashtirilgan, muammoli ta'lim, ma'ruza va suhbat metodlarini misol qilib keltirishimiz mumkin. Xulosa chiqarish metodlariga esa induksiya, deduksiya, analogiya metodlarini misol qilib keltirishimiz mumkin. Biz bilamizki, matematika fanining o'rganadigan obyekti materiyadagi narsalarning fazoviy shakllari va ular orasidagi miqdoriy munosabatlardan iborat. Ana shu shakllar orasidagi miqdoriy munosabatlarni aniqlash jarayonida matematiklar izlanishning ilmiy metodlaridan vosita sifatida foydalanadi. Bu metodlar bir vaqtning o'zida matematikani o'qitishdagi ilmiy izlanish metodlari vazifasini ham bajaradi. Ilmiy izlanish metodlaridan biri bo'lgan kuzatish metodiga ta'rif bersak. Matematik obyektdagi narsalarning xossalari va ularning o'zaro munosabatlarini belgilovchi metod kuzatish deyiladi. Masalan, 5-sinf o'quvchilariga burchaklariga ko'ra o'tkir va o'tmas burchakli turlarga ajratilgan uchburchaklarni ko'rsatib, nimaga asosan bu ikki turga ajratilgan degan savol berilsa, o'quvchilar kuzatish orqali bitta burchagi 90 gradusdan katta bo'lsa, bu turdagi uchburchak o'tmas burchakli bo'lishini, uchala burchagi ham 90 gradusdan kichik bo'lsa, o'tkir burchakli uchburchak bo'lishini kuzatish orqali xulosa qilishadi. Shu o'rinda bitta burchagi 90 gradusning o'ziga teng bo'lsa, bunday uchburchaklar to'g'ri burchakli uchburchaklar bo'lishini ham bilib olishadi. Matematik obyektdagi narsalarning xossalari va ular orasidagi miqdoriy munosabatlarni sun'iy ravishda bo'laklarga, qismlarga ajratish yoki ularni birlashtirish tajriba metodi deyiladi. Masalan, o'quvchilarga ixtiyoriy natural sonlarni tub ko'paytuvchilarga ajratish o'rgatiladi. O'quvchilarda ixtiyoriy natural sonlarni ushbu misolda ko'rsatilgandek tub ko'paytuvchilarga ajratish jarayonida tajriba hosil bo'lib, ular natural sonlar to'plamida tub va murakkab sonlar mavjud ekanligini tushunib yetadilar. Murakkab natural sonlarni ham tub ko'paytuvchilarga ajratishni, ammo ularning ko'paytuvchilari kamida 3 ta va undan ortiq bo'lishini tajriba orqali tekshirib ko'radilar. Kuzatish va tajriba natijasida tub va murakkab sonlarning qonuni va qoidalari o'quvchilarga tushuntiriladi. Keyingi ilmiy izlanish metodlaridan biri bu taqqoslash metodi. O'rganilayotgan matematik obyektdagi narsalarning o'xshash va farqli tomonlarini aniqlovchi metod taqqoslash metodi deyiladi. Taqqoslash metodini matematika darslarida o'rganilayotgan mavzu materiallariga tatbiq qilishda quyidagi prinsiplarga amal qilish lozim. Birinchidan, taqqoslanayotgan matematik tushunchalar bir jinsli bo'lishi kerak. Ikkinchidan, taqqoslash o'rganilayotgan matematik obyektdagi narsalarning asosiy xossalariga nisbatan bo'lishi kerak. Avvalo, bir jinsli tushunchasiga to'xtalib o'tsak, aniqlik kiritib olsak, hajm jihatidan keng, Mazmun jihatidan esa tor bo'lgan tushuncha bu jins tushunchasi va aksincha hajmi tor, mazmuni esa keng bo'lgan tushuncha tur tushunchasi deyiladi. Masalan, akslantirish tushunchasini olaylik. Bu tushunchalardan qaytuvchi va qaytmaydigan akslantirish tushunchalari kelib chiqadi. Bu yerda akslantirish tushunchasi qaytuvchi va qaytmaydigan akslantirish tushunchalariga nisbatan jins, ya'ni qaytuvchi va qaytmaydigan akslantirish tushunchalari bir jinsli hisoblanadi. Qaytuvchi va qaytmaydigan akslantirish tushunchalari esa akslantirish tushunchasiga nisbatan tur tushunchasi bo'ladi. Yoki yana boshqa misolda ko'radigan bo'lsak, uchburchak shakli bilan to'rtburchak shakli taqqoslanganda ularning o'xshash tomonlari, ya'ni uchlari, burchaklari va farqli tomonlari uchburchakda 3 ta 3 va 3 ta tomon mavjudligi, to'rtburchakda 4 ta 3 va 4 ta tomon mavjudligi aniqlanadi. Bu misolda taqqoslashning ikkala prinsipi ham bajarildi. Ya'ni uchburchak va to'rtburchak shakllari bir jinsli, ikkalasi ham ko'pburchakning xususiy hollari hamda taqqoslash metodi ikkala shaklning asosiy xossalariga nisbatan amalga oshirildi. Taqqoslash metodini Euler-Venn diagrammasi orqali ham tasvirlashimiz mumkin. Bunda taqqoslanayotgan obyektning umumiy tomonlari va farqli tomonlari diagrammada o'z aksini topadi. Biz misol tariqasida to'g'ri to'rtburchak va rombning ushbu diagramma orqali taqqoslanishini qaradik. Ya'ni bu ikkita diagrammaning kesishgan joyida to'g'ri to'rtburchakka ham rombga ham tegishli bo'lgan umumiy xossalar yozilgan. Bu qismida faqat rombga tegishli rombning xossalari, bu qismida esa to'g'ri to'rtburchakning xossalari keltirib o'tilgan. Ya'ni shu diagramma orqali solishtirilgan ikkita shakl. Izlanishning keyingi metodi analiz metodi. Noma'lumlardan ma'lumlarga tomon izlash metodi analiz deyiladi. Fikrlashning analiz usulida har bir qadamning o'z asosi bo'ladi. Ya'ni har bir qadam bizga ilgaridan ma'lum bo'lgan qoidalarga asoslanadi. Misol, ushbu teoremani qaraylik. Ikki son yig'indisining o'rta arifmetigi shu sonlar o'rta geometrigidan kichik emas. Ya'ni ixtiyoriy AB sonlari 0 dan katta yoki teng bo'lgan, ularning o'rta arifmetigi katta yoki teng o'rta geometrigidan. Isbotini analiz metodi orqali qaraylik. Bu yerda algebraik soddalashtirishlar bajarish natijasida bizda ildizosda a minus ildizosda b ning qavs sirti kvadrati 0 dan katta yoki teng. Ya'ni ixtiyoriy sonning juft darajasi yoki kvadrati biz bilamizki albatta 0 dan katta yoki teng bo'ladi. Ma'lumlardan noma'lumlarga tomon izlash metodi esa sintez deyiladi. Sintez metodida fikrlashning bir bosqichidan ikkinchi bosqichga o'tish go'yoki ko'r-ko'rona bo'ladi. Bu o'tishlar o'quvchilarga biroz noaniqroq bo'ladi. Sintez metodida biz berilganlarga asoslanib nimalarni topa olamiz degan savolga javob beramiz. Masalan, ushbu misolni qarasak, 7 va 1 yechimlarni qanoatlantiruvchi kvadrat tenglama tuzilsin. Bu yerda qo'yilgan savolning o'zi ma'lumdan noma'lumga tomon izlashni talab qilyapti. Shuning uchun bu savolga sintez metodi orqali javob beriladi. Bu yerdagi bajarilishi kerak bo'lgan matematik jarayon ildizdan tenglamaga tomon olib boriladi. Ya'ni x1 7 va x2 1 yechimlarni qanoatlantiruvchi tenglama quyidagicha tuziladi. Ya'ni x-7 ko'paytirilgan x-1 teng 0. Qavslarni ochib chiqsak, ushbu kvadrat tenglamaga keladi. Umumlashtirish metodi. Atoqli olim Kondakov umumlashtirish usulini quyidagicha ta'riflaydi. Umumlashtirish shunday mantiqiy usulki, uning vositasi orqali birlik fikrlashdan umumiy fikrlashlarga o'tiladi. Maktab matematika kursida umumlashtirish tushunchasi quyidagicha tatbiq qilinadi. Ya'ni matematik tushunchalarni umumlashtirish, teoremalarni isbotlashda umumlashtirish, misol va masalalarni yechishda umumlashtirish. Keyingi metodimiz abstraksiyalash metodi. Abstraksiyalash o'rganilayotgan obyektdagi narsalarning muhim belgilarini, sifat yoki xususiyatlarini mustaqil fikr obyektiga aylantirishdan iborat tafakkur operatsiyasidir. Bu metodni 3 ko'paytirilgan 5 teng 15 misol orqali tushuntiraylik. Bu oddiy matematik tenglik, ammo u obyektiv olamdagi ma'lum bir qonuniyatlarni o'zida aks ettiradi. Agar biz bu tenglikka ma'lum bir shartlarni qo'ysak, u holda tenglik quyidagi qonuniyatlarni ifodalaydi. Agar biz 3 sonini qalamlar soni, 5 sonini har bir qalamning qiymati desak, u holda 15 soni qalamlarning qancha turishini ifodalaydi. Agar biz 3 sonini piyoda odamning yurgan vaqti, 5 sonini esa uning 1 soatdagi tezligi desak, u holda 15 soni piyoda odamning 3 soat vaqt oralig'ida bosib o'tgan masofasini ifodalaydi. Abstraksiyalash metodida narsalarning aniq holatidan uzoqlashib, ularning muhim belgilari haqidagina gap boradi. O'quvchilarga abstraksiyalash metodini o'rgatish ularning narsa va hodisalarni, muhim belgilarni ajrata olishini hamda ilmiy tushunchalarni o'zlashtirishlari uchun katta ahamiyatga ega. Keyingi metodimiz klassifikatsiyalash metodi. Klassifikatsiyalash metodi deb jins tushunchasidan tur tushunchalarga o'tishga aytiladi. Klassifikatsiyalash jarayonida o'quvchilar muhim yoki o'xshash belgiga asoslangan holda ularni bir sinfga birlashtirishga harakat qiladilar. Ya'ni ularni o'xshash umumiy va farqli tomonlariga qarab bir-biridan ajratadi. Buning natijasida ular tushunchalarni klassifikatsiya qiladi. Keyingi metodimiz bu aniqlashtirish metodi. O'rganilayotgan obyektdagi narsalarning xossalarini bir tomonlama xususiy holda fikrlash aniqlashtirish deyiladi. Misol, bizga ma'lumki, kosinuslar teoremasini ushbu formula orqali, ya'ni s kvadrat teng a kvadrat plus b kvadrat minus 2ab kosinus s burchak formula bilan belgilaymiz, ifodalaymiz. Agar s burchagimiz 90 gradusga teng bo'lsa, u holda kosinus 90 gradusda 0 ga teng bo'ladi va kosinuslar teoremasi bu yerda kosinuslar teoremasining bu qismi 0 bo'lib ketadi va Pifagor teoremasi kelib chiqadi. Pifagor teoremasining formulasi kelib chiqadi. Mustaqil ish topshiriqlari: induksiya, deduksiya metodlarini mustaqil o'rganing. Bu metodlar orqali matematikaning qaysi mavzularini o'qitish mumkin? Misollar keltiring. E'tiboringiz uchun rahmat.